Gey, gün otma gey, gözlerini kormasan. Şamda kuyaş ham batma gey, gözlerini kormasan. Yüreğim sen dip sözler, vadayım sen dip bozlar. Menge ne gerek gözler, gözlerini kormasan. Tong otmagay, gün otmagay, ko'zlaringni kormasam. Dadasi turing. Bir narsa yonyapti. Turing, turing dadasi. Voy. Voy. Dadasi yonyapti. Voy bo'lsam. Voy bo'lmasam. Normat akaning uylarimi? Normat akaning uyi yonyapti. Bo'ling tezroq. Telefon 02-gami, 01-gami nechiydi o'zi? Pajarniga telefon qilish kerak. Pajarniga. Bo'ling dadasi, bo'ling qo'ng'iroq qiling. Bo'ling, bo'ling. Qachon? Bo'ling dadasi. Alo. Umida. Umida, men Mastura kelinman. Kelinoyi, yig'layapsizmi? Tinchlikmi? Mastura kelinoyi, gapirsangiz-chi, nima bo'ldi? Umida qizim. Ha, kelinoyi, gapiring. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Qayerdasan, tezroq kel. Nima? Qanaqa qo'rqdi? Voy, xudoim. Umida, uylar yonib ketdi. Nega yonadi? Qanaqasiga yonadi, kenay? Hech kimga hech narsa qilmadimi? Umida hozir o'ldi. Voy, xudoim. Nima bo'ldi? Tinchlikmi, Umida? Nima bo'ldi? Eshi. Alo, kenay. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Gul olib kelgandim. Voy, rahmat. Mana. Dunyo, Sherzodmi? Bizni parkentga olib borib kelsin. Voy. Bizni parkentga olib borib kela olasizmi? Olib borib kelaman. Biz hozir kiyinib chiqamiz, xo'p? Turaman. O't o'chiruvchi faqat o'chirgani kelgandir balkim. Bo'ldi. Bo'ldi, o'zingni bos. Yolim tosma yolg'on dunyo ketib olay payin tavof etib olay to'xta ey xalq yetib olay tobut mingan otam mening hech topilmas donam mening qoch ey dunyo tutma qo'lim Yetar shuncha to'sting yo'lim Mehrim gazar mehrim onam Tobut mingan onam mening Hech topilmas donam mening
yanak yaydey katta saç karak tabut mingan onam mening hech topilmas donam mening tabut mingan onam mening hech topilmas donam mening. Dunyo, choy iching. Qanaqasiga? Bir kunda onasi, otasi ham, ukasi, singlisi. Butun oilasidan ayrildi. Qandochi deydi. Shuncha siqilgani yetmayotganmidi? Endi nima qiladi bechora? Mayli, siqilmang. Choydan iching. Pismo'dan yo'g'ona chiqadi deb shuni aytishsa kerak. Bir kun ham dars qoldirmaydigan qiz har tugur bugun kelmabdi, uyati bor ekan. U meni uyi yonib ketibdi. Uyidagi hammasi vafot etibdi. Nima deyapsan, kim etdi senga? Aziz etdi. Borasanmi? Peshinga chiqarisharkan. Boraman sen bilan. Shunga aytishsa kerak. Birovni oilasini buzsa, o'zini oilasi parokanda bo'ladi. Og'zingga qarab gapirsang bo'lardi. Nima qilasan? Sen bilan yurib boshqasi bilan yurgani ham alam qilyaptimi, a? Qo'ygini. Qilmishiga yarasha jazo oladi. Dunyo. Umidi, tuzumsan? Menga nima bo'ldi? Haligi seni mazin bo'lmadi. Dunyo. Dadam. Dunyo, dadam. Dading yaxshilik, tuzula. Oyim. Oyim qanilar. Oy. Umida. Umida. Doktor. Aziz, shu yerdan o'ngamidi? Qaysi ko'cha edi bilmaysanmi? Hozir shu kelayotgan ko'chadan o'ngga qayrilganimizda, keyin to'g'riga yuramiz.
O'ziyam ancha bo'pti kelmaganimizga, esdan ham chiqib ketibdi. Dunyo, janoza vaqti bo'lib qoldi. Men borib kelay, siz shu yerda o'tiring. Ko'z quloq bo'lib turarsiz. Umid uyg'onsa, yolg'iz qolmasin. Ubishingiz bo'lsa, telefonimni ko'tara olmayman. SMS yozarsiz. Mayli, men ketdim. Yolum tosma yalgan dünya ketib olay payın tavaf etib olay toxta ey xalq yetib olay tabut mingan otam mening hech topilmas donam mening qoç ey dünya tutma qolam Yetar shuncha to'sting yo'lim Mehrim gazar mehrim onam Tobut mingan onam mening Hech topilmas donam mening Yaydek katta saç karak Tabut mingan onam mening Hech topilmas donam mening Tabut mingan onam mening Hech topilmas donam mening Uka, yaxshimisiz? Hovliga o'tasizmi? Yo'q, shifoxonaga ketaman. Katta ko'chagacha chiqib olay. Mayli, yuring. Kim ekan u? Qarzlarini bo'yniga olgan. Qarindoshi bo'lsa kerak. Begina bo'lganda bo'yniga olmasdi-yu. Yomon odamga o'xshamaydi-yu. Hammani qo'lidan kelmasdi bu ish. Uka, sizni tanimadim. Umidaxonni qarindoshimsiz? Yo'q, do'stiman. Do'sti? Ha, baraka toping. Rahmat. Sizdagi mard do'stlarni hozir topish juda ham qiyin. Rahmat. Shu aytmasdim-u. Bilasizmi? Biz ham jo'ja birday jonmiz. Ayolim qizimni to'yiga atab pul yig'ib yurgan edi. Rahmatli kasal bo'lganda pul berib turgandik qarzga. Pul degan baloni bilasizmi o'zingiz? Tushundim akacha. Nech pulida? 3 million. Xo'p, yaxshi. Ishonmasangiz Umidadan ham so'rab ko'rishingiz mumkin. Yo'q, bo'ldi. Mahalladagi do'kondan ham qarzi bor. Anov qassobdan ham qarzlari bor. Aka, hamma qarzlarni beraman. Lekin men berganimni Umida bilmasin, iltimos. Yo'q, bilmaydi, aytmayman. Uka, mana shu ko'chani boshda to'xtatib yuboring. Xo'p, bo'ladi.
Mayluka, yaxshi etib oling. Ayı. Vay selamlik. Bola canım. Gözlerin kızarıp getipti. Umide yaxşı mı? Yaxşı. Tüzüğü mü? Hazır yine hoşudan gitti. Ay. Ay. Yaxşı mı? Şaharga olup gitseyim ikin bir gün aziyi bir gün men karıp durardık. Bu ahvalda onge cevap verişer miyken? Mümkün mü? Gelin. Assalamu aleyküm. Yaxşı mı? Oşa oşa yatıptı. Şifokor bilen gaplaşıp göreyim. Şaharga olup gitiyle. Uzumuz karab durardık. Derslerimizden kalmaz mıydı? Bir gaplaşıp görasiz mi? Men shifokor bilan gaplashib ko'ray. Hop. Hop. Tanimadim. U kim? Midani sinfdoshi. Haligi otasining g'azlarini ham bo'yniga oldi. Ha, rostdanmi? Mardig degan. Odamni qanaqaligi boshiga og'ir musibat tushsa bilinadi bolam. Haligi hamshiralar ko'p qop ketishmasin degandi. Gap demasin. Ha, hammamiz nima qilamiz bu yerda? Dunyo bor, qarab turadi. Bolamni tashlab ketishga hech ko'zim qiymayapti. Ketdik aya. Bu yerda joy bitta ekan, o'zing qayerda o'xlaysan? Yonida ozgina mizg'ib olaman. Yuring ayajon, chiqa qolaylik. Hozir. Mayli. Bo'pti dunyo. Mayli. Yaxshi qara. Yana kelaman bola. Hozir chiqaman. Ko'p qop ketma. Boshingda shukurlar ham bor ekan. Hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Ey G'aybulla aka, hormang. Yaxshimisan? Tuzumisiz? Rahmatli Sultan akani sizdan qancha qarzi bor edi? Senga nima? Yo'q. Bugun bir yigit hamma qarzlarni bo'yniga oldi. Xo'p, eshitdim. Shunga sizni ham qarzlaringizni aytdim. Xo'p, haqqimni berarsiz? Uyalmaysanmi? Vijdoning bormi? Sen ichingga men pul to'lashim kerakmi? Qanaqa noinsof odamsan o'zi? Sizga yaxshilik qilmoqchi edim, tushunyapsizmi? Ey, yaxshiliging boshingda qolsin. Ket betdan. Ey, savdamını bizim ertelepten berekeni çürme. Bor yok hala. Yakşiliğini bilmezseken siz, pulizde o bir mahçıydım. Neme, sütkor musun? Sütkormuş. Ey, yakşiliğini bilmegen. Yok, al gözümden. Nima bo'ldi, gaplashdingizmi? Gaplashdim. Ruxsat berishmadi. Oyoqqa turmaguncha olib chiqib ketishning iloji yo'q ekan.
Amalası bulmaz mı ken? Sal uzaya ki olsan. Çıkıp duruyorlar. Bimarın okullarını kılışım kere. Yok, ben kalamam. Kalış mümkün emas, vıraçımızdan ben gepeştemem. Şunda hem kırış mümkün emasdı. Sizlerge ruhsat berdi. Mayli. Ketamiz. Sizam ovqatlanmadingiz kun bo'yi. Ovqatlanib, uyga kirib pul olib, yana qaytib kelamiz. Yo'lda bo'lsa ham qolamiz, xo'pmi? Xo'p. Alo, eshitaman. Jonim, qayerdasan? Sog'indim seni. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Yoningda odam bormi? Men uyga bir soatda boraman. Ovqat tayyorlab tur. Voy, aka, tinchlikmi? Tuzumisiz? Qayerda yuribsan? Qachon qaytasan? Nima dori kerak ekan? Biz Parkentga kelgandik. Endi qaytyapmiz. Umidani oilasidagilar qazo qilib qoldi. Bo'lmasa uyda bo'laman. Bu ovqat buyurtma qilarmiz. Xo'p, dori bor beraman. Abba, bo'pti xo'p. Mayli xo'p. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Aha, tinchlik. Akam qo'ng'iroq qildi. Pochchamga dorixonadan dori bor berishim kerak ekan kasalxonaga. Yana hech kim yo'q ekan. Sen olib kelgin deyaptilar. O'zi tuzukmi? Aha, yaxshilar. Ha, olib bor albatta bolam. O'zingiz yaxshimisiz aya? Topingiz bo'lmayaptimi? Yo'q, yo'q, yaxshiman, charchadim bo'lam. Hozir ozgina qoldi. Yetib boramiz ayachon. Dunyo, bo'ldi. Nega yana yig'i? Umidi hali onasini, ukasini, singlisini o'lganini bilmaydi. Bitta otasini ko'rib qancha og'ir ahvolda qoldi. Bechora dadasi orzu qilardi. Qizim katta jurnalist bo'lib televizorlarda chiqadi deb. Biz bormiz. Uni yolg'iz qoldirmaymiz. Siz qilmang. U hammasiga chidaydi. Umida sabrli qiz. Labbe oyi, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'g'lim, kelyapsanmi? Aytgan pulingni tayyorlab qo'ydim. Ha. 2 soatlarda boraman. Xo'p, ehtiyot bo'lgin. Xo'p, tezlikni oshirma. Xo'p bo'ladi. Ovqatni oling, hech narsa yemadingiz-ku. Bunaqada kasal bo'lib qolasiz. Qani oling. Nondan oling. Bo'ldi qiling. Assalomu alaykum. Ol kiyimini yerdan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ovqat qildingizmi, oyi? Tayyor ovqat. Bor, tepaga chiq. Assalomu alaykum, opa. O'o. Qalaysan? Nimani ko'tarib yuribsan? Sizga yoqadigan narsa. Ovqat bormi? O'o. Qo'llarimni o'ynatib norin qilgandim. Qo'ysangiz-chi. O'zim qildimmi, sotib oldimmi, osinch. Opa-ku. Opa? Yana qanaqa opa? Turq qursin buni. Alloh rahmat qilsin. Butun oilasini joyi jannatda bo'lsin, umidiga Alloh sabr bersin. Nima? Bir kunda hamma yaqinlari kim o'libdi? Xudo rahmat qilsin.
yaş kız ediyo. Men bilan yaxshi ish qilmadi. Tinchlikmi? Kecha borib o'qishida dabdalasini chiqarib keldim sochini yulib. Nimaga? Pochchim bilan yurar ekan. Yo'q, qattan bildingiz. Pochchim telefoniga SMS kelgandi. Jiyanlarining telefoniga saxlanib chiqgandim. Nomeri chiqib keldi. Ismi bilan. Qiyomat bo'lgandir. Pochcham nima deyaptilar? Pochchinga aytganim yo'q. Unga aytgandan nofoyda. Uyda janjal bo'lgani qoladi. Lekin shundoq qildimki, qaytib pochchinga qaramaydigan qilib qo'ydim. Aytuvdim sizga. Ehtiyot bo'ling deb. To'g'ri aytgan ekansan. Pismig'idan yo'g'ona chiqar ekan. Lekin rahmim keldi. Kecha siz xafa qilgan bo'lsangiz, bugun butun oilasidan ajralibdi. Nima deysan, qismat shunaqa ekan. Unga rahming kelmasin. Choydan ol, hozir men suyuqni suzib kelaman. Alo. Alo. Assalomu alaykum dadasi. Qayerdasiz? Ishdaman. Qachon qaytasiz? Kechroq boraman, tinchlikmi? Ana bolani o'qituvchisi bor-ku. Xo'sh. Ingliz tilidan dars beradigan Umida. Xo'p. O'shani uydagilari o'tib qopti. Ota-onasi, ukasi, singlisi. Hammasi bir kunda o'tibdi. Xudo sabr bersin. Nima bo'lib o'libdi? Bilmadim. Xullas hamma o'tib qopti-da. Qo'ng'iroq qilib hol-ahvol so'rab qo'y. U bu yordam kerak bo'lsa aytsin. Tushundingmi? Ha, xo'p. To'g'ri aytasiz, shunaqa qilaman. Xo'p, yaxshi o'tiringlar. Pochchin zo'r artdi. Hech narsa bo'lmagandek o'tirishini qara. Hol-ahvol so'rab qo'yganmish. Balki yolg'iz qolmasin deb uyimga yop kirib qo'yarman, kundosh qilib. Ey, opa. Oshirib yuborasiz deysiz ham. Unga ham qiyin hozir, bitta o'zi qolgan. Hech kim boshiga tushmasin bunaqa kun. Nima qilyapsan? Ro'molim o'rab olay. Sayo yurgan tayo yedi deyishadi, bilasan shu gapni. Ayajon, men sayo yurganim yo'q, xudo haqqi. Ha? Tirimi? Likilab siz bilan yurganda Toshkentda. Oyim. Anora. Otmagay, kun otmagay, ko'zlaringni ko'rmasam. Shomda quyosh ham botmagay, ko'zlaringni ko'rmasam. Yuragim sen deb so'zlar, va doim sen deb bo'zlar. Menga ne kerak ko'zlar, ko'zlaringni ko'rmasam. Tong otmagay, kun otmagay, ko'zlaringni ko'rmasam. Yuragim sen deb so'zlar, va doim sen deb bo'zlar. Menga ne kerak ko'zlar, ko'zlaringni ko'rmasam. Tong otmagay, kun otmagay, ko'zlaringni ko'rmasam. Tong otmagay, kun otmagay, ko'zlaringni ko'rmasam.